Assalomu alaykum barchaga. Men sizlarga F1 uzumimizni ko'rsatamiz. Buni bo'lganini qaranglar. 40 santimetrlar yon belida bo'lganda. Mana. Sizlarga ko'rsatay. Endi guldan tushyapti. Mana endi sekin-sekin bularni xomita qilamiz. Bularni sizlarga men ko'rsataman. Mana. Bo'lganini qarang. Janavorda. Xudo beraman desa hech narsa emas. Endi bularni mana shunaqa qilib xomita qilamiz. Xomtok qilamiz mana. Bularni bo'lganini qaranglar. Kattaligini. Mana uni ham qaranglar. Mana uni ham qaranglar. 40 santimetr.